İqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi tomonidan ko'chmas mulk va avtotransport bozorida kechayotgan jarayonlar doimiy ravishda tahlil qilib boriladi. Markaz mutaxassislari tomonidan bu yo'nalishda o'tgan yilning tahlili ma'lum qilindi. Unga ko'ra, 2023-yilda mamlakatimizda ko'chmas mulk savdosi 5.7%ga oshgan. Avtomobil bozorida ham 18%lik o'sish kuzatilgan. Vaqt indeksiga ta'sir qiluvchi omillar ko'p. Albatta, munosib yashash sharoiti, shinam uy va yaxshi avtotransportga ega bo'lish ham shular jumlasidandir. Tahlillarga tayanib aytadigan bo'lsak, mamlakatimizda baxtli yashashga intilish ko'rsatkichi ortib bormoqda. Shu va boshqa sabablar tufayli ko'chmas mulk va avtotransport bozorida jarayonlar tez va qizg'in tus olgan. 2023-yil davomidagi mazkur ikki bozor bilan bog'liq raqamlarda ham buning isbotini ko'rishimiz mumkin. 2023-yilda ko'chmas mulk bozorida bitimlar hajmi oshgan, uy-joy ijarasi narxi pasaygan. Ikkilamchi uy-joy narxlari esa o'sish tendensiyalarini saqlab qolgan. O'tgan yilda ko'chmas mulk savdosi 5.7%ga oshib, 272.4 mingta uy-joy sotilgan. Bitimlar hajmining sezilarli o'sishi Qoraqalpog'iston Respublikasida qayd etilgan. Ko'chmas mulkni sotish hajmining o'sishiga O'zbekistonda ipoteka bozorining rivojlanishi yordam berdi. Kredit berish hajmi yil davomida 17%ga o'sgan bo'lsa, banklar tomonidan aholiga ajratilgan kreditlar hajmi 16.9 trillion so'mni tashkil etdi. Raqamlardan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, o'tgan yilda avtomobil bozorida ham jarayonlar qizg'in kechgan, ya'ni 2023-yil davomida 1 million 690 ming dona avtotransport vositasi sotilgan. Bu esa 2022-yilga nisbatan 18%ga ko'p degani. Yangi yengil avtomobillar 379 mingta sotilgan bo'lib, o'tgan yilga nisbatan 33%ga o'sishni ko'rsatadi. 2023-yilda O'zbekistonda 333 mingdan ortiq mahalliy yengil avtomobillar sotilgan. Mahalliy yengil avtomobillar ishlab chiqarish 2023-yilda 395 ming donagacha, ya'ni 1.6 barobarga oshgan. 2022-yilda avtokreditlar berish 2.3 baravarga oshib, 19.6 trillion so'mni tashkil etgan bo'lsa, 2023-yilning 11 oyida aholiga 34.6 trillion so'm miqdorda avtokredit berilgan. Bu 2021-yilga nisbatan 4.4 baravarga ko'p degani. 2023-yilning 11 oyida yengil avtomobillar importi 2.2 barobarga oshgan bo'lib, 1.156 milliard dollarni tashkil etgan. Mashina importining o'sishiga asosan bojxona to'lovlarining kamayishi ta'sir ko'rsatgan. Shuningdek, yengil elektromobillar savdosi 4.3 barobarga oshib, 25.7 mingtan tashkil etgan. Iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi tomonidan tahlil jarayonlari davom etmoqda. Biz esa keyingi dasturlarimiz orqali markaz bilan hamkorlikda shu kabi qiziq ma'lumotlarni e'tiboringizga havola etib boramiz.